devonasan. Abdülhamit aka, Abdülhamit aka, Abdülhamit aka, Abdülhamit aka. Qizillar kelyapti, qizillar. Qoching, qoching, qizillar kelyapti. Qizillar? Ha, qizillar kelyapti. Qoching. Qochish kerak. Qochish kerak. Qochish kerak. Ey Parvardigor, dunyoning uncha tot. To'rt tarafdan siqib kelgan yuragimni qimirlata olmaydi-ya. Bir o'zim taqdirning hukmini kutib o'tirgandekman. Nahotki so'nggi kun yetib kelgan bo'lsa, nahotki umrga yaqin yashaydigan kun yetib keldi. Yo'q, tiriksan, o'lmagansan. Senda odam, senda insonsan. Kishan kiyma, bo'yin egma, ki sen ham qo'rtug'ilg'onsan. Bu she'rlarni kim yozgan? O'zlarimi? Ha, men yozganman. Albatta sen yozgansan. Chunki sen dushmansan, xalq dushmanisan. Xo'sh, Moskvadan qaytgach, kim bilan ko'rishding? Qaysi xorijiy mamlakatning josusi bilan? Hech qanday josus bilan uchrashganim yo'q. O, Sobirov kim edi? Sobirim. O uyg'ur, Sharqiy Turkistonda. Xitoydan. Gapir. U senga qancha berdi? Necha tiyinga sotilding? Axir bu qo'lyozmalarni tegmanglar. Qo'yga. Xo'sh, Turkiston kimlar uchun edi? Faqat turklar uchunmi? Gapir. Nega jimsan? Nega yerga qaraysan? Ko'zlarimga qara. Shunchalik zo'rmisan-a? Nega menga tik qaraysan? Yerga qara. Hozir ko'zlaringni oyib olaman. Yerga qara. Nimalar bo'lyapti bu yerda? Abdulhamid aka! Abdulhamid aka! Yo'q! Qo'yib yubor. Abdulhamid aka, men keldim. Keldingmi Soliha? Ha, keldim. Agar kelishingni bilganimda Nima qilgan bo'lar edingiz? bugungi o'zaklarni bahor qilib qo'ygan bo'lardim. Qarang, siz ekkan olma daraxti nishona ko'ribdi, qarang. Akam berib yubordi. Nishona ko'ribdi. Xudoga shukr. Yetkizganiga shukr. Yo, Parvardigor, shunaqa ham uchrashuv bo'ladimi? Unday dema Soliha. Nasib qilganida, nasib qilgani. Bu yerga kelmisham bir yor yo'qotdim. Muhabbat xanjarin ko'ksimga botib, muhabbat xanjarin tortib bo'lurmi? Ko'zimning yoshini artib bo'lurmi? Ko'ngilning maqsadi ko'z yoshi bo'lsa, rizoman ko'z yoshi dunyoni yuvsa, bu yerga kelmisham bir yor yo'qotib, muhabbat xanjarini ko'ksimga botib. Sulaymonov, xayrlash. Olib ketinglar. Yo'q, yo'q, qo'yib yuboringlar, yo'q. Yig'lama Soliha, yig'lama. Men albatta Abdülhamit aka, Abdülhamit aka. gaplarimni esingdan chiqarma. Tiriksan, Tiriksan, o'lmagansan. o'lmagansan. Senda odam, Senda odam, senda insonsan. senda insonsan. Kishan kiyma, Kishan kiyma, bo'yin egma, bo'yin egma. ki sen ham qo'rtug'ilg'onsan. Ki sen ham qo'rtug'ilg'onsan. Ko'ngil sen bunchalar nega? Kishanlar birla do'stlashding. Na faryoding, na doding bor. Nechun sen bunchalar sustlashding? Haqorat dilni og'ritmas, tubanlik mangu ketmasmi? Kishanlar parchalanmasmi? Qilichlar endi sinmasmi? Yo'q, tiriksan, o'lmagansan. Senda odam, senda insonsan. Kishan kiyma, bo'yin egma, ki sen ham qo'rtug'ilg'onsan. Men dutorni har yeriga berginib og'zimga pardalarni har biri bergan
Mardalar. Cho'lpon! Men vafo bo'stonida ot quvchi tong edim do'stlar. Muhabbat osmonida go'zal cho'lpon edim do'stlar. Ozodlik daf bo'l zulmat. Ozodlikdir do'stlar. Ming qatra hayot. Ey vatan, bir hovuch tuprog'ingman men, cho'lpon. Ma'rifat chirog'ingman men, bag'ringdan otilib chiqqan bir o'g'lon. Sodiq farzanding, nur bulog'ingman men. Avlodim, balki siz topasiz qabrim.